Mavzudan uzoqlashmaymiz. Shu kunlarda viloyatimiz markazi va uning shahar va tumanlarida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 31 yilligi hamda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan turli tadbirlar, uchrashuv, muloqotlar o'tkazilmoqda. Vatan himoyasi sharafli burç. Aynan shu burçni ado etish chog'ida yurtimiz tinchligi va osudaligini himoya qilish vaqtida jon fido qilgan yurtdoshlarimiz xotirasiga hurmat bajo keltirish esa bizning burchimiz. Andijon shahri Qayrag'ochdagi mahallasida istiqomat qilgan Habibulla Kamoldinov ham aynan shunday matonat sohiblaridan edi. U mamlakatimiz osudaligi yo'lida hayotini ham ayab o'tirmadi. Andijon viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi mutasaddilari bugun marhumning xonadonida bo'lib, yaqinlarining holidan xabar olishdi. Muloqot chog'ida oila a'zolariga bundan keyin ham zarur yordam ko'rsatilishi to'g'risida alohida ta'kidlab o'tildi. Ulug'bek Qodirov ham mazkur tizimda uzoq vaqt xizmat qilib, yurt tinchligi yo'lida jonini fido qilgan yurtdoshlarimizdan. Boshqarma mutasaddilari tomonidan shu kuni uning yaqinlariga ham e'tibor ko'rsatildi. Albatta, tizimda mehnat qilayotgan yosh xodimlar uchun ham bunday tadbirlar ibrat darsi bo'lib hisoblanadi. Chunki tinchlik va osoyishtalikni saqlash yo'lida halok bo'lganlar davlat, xalq va jamiyatimizning doimo yodida e'tiboridaligini his etgan xodimlar yanada g'ayrat va shijoat bilan o'z vazifasini ado etishi shubhasiz. Vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish har birimizning burchimiz. Xizmat vaqtida vatan himoyasi yo'lida vafot etganlar esa bu haqiqiy ma'noda aytishimiz mumkin, insonni komilligini mezoni hisoblanadi desak, demak adashmagan bo'lamiz. Shu ma'noda bugungi o'tkazgan tadbirimiz bevosita shu tizimda xizmat qilib, xizmat vazifasini bajarish chog'ida vafot etgan xodimlarni holidan xabar olish, ularda oila a'zolarini e'tiborda va e'zozda ekanligini yana bir namunasini ko'rsatish bo'ldi. Aytib o'tishimiz kerak, har bir shu xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodim, demak kimnidir otasi kimnidir, farzandi kimnidir, demak akasi, ukasi, lekin ular hozir yonda yo'q bo'lsa-da, lekin mana biz shu tizimda kelajakda davom ettirib kelayotgan xodimlar doim ularni eslaymiz, ardog'imizda ular, ularga doimiy xabar olib turish bizi burchimiz. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan hududlarda burchiga sodiq bo'lgan el farzandlarini sharaflashga, ularning xotirasiga esa hurmat bajo keltirishga bag'ishlangan tadbirlar davom etmoqda.